Tumchalar bor ekan. Tumcha narxi? 20, 15. Tumcha deb aytilamadi. Tamam. Yodimdan ham chiqib ketdi, bozorga chiqib yurib. 5 kiloga chiqadi. 5 kiloni. Bir фура. Kartoshka. Baranlar necha so'mdan, yanga? 27 ming. 27 ming. Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz obunachilari. Yana bugun, xudo xolasa, 12 aprel, Qirqizobod ovul fuqarolar yig'ini dehqon bozoridamiz. Bozordagi narx-navolar bilan hozir bir qator tanishtirib o'tamiz. Mana, xudo xolasa, hozir narchalarni baholari bilan tanishtirib o'tamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Yana bir qator, og'a, narchalar bilan tanishtirsangiz, men o'zim to'g'risimcha tushunibman Narsalar farqini. Hammasi taki 10 ming so'mdan, agar оптом olaman desa, undan ham kelishsa bo'ladi. Pomidorlarni новичок, тимка, tumaloq, katta har turidan bor. Keyin tarvuz bor. Tarvuzga keladigan bo'lsa, tarvuzni 1,5 gektar yetadigani bor. 2 gektar yetadigani bor edi, yarim gektar yetadigani oldi. Оптом ko'p oladigan bo'lsalar, доставка m bor-ku. Оптом oladigan bo'lsalar, kelishib beramiz, og'a. Pulni ham sal kelishsak bo'ladi. Keyin yana розовый pomidor bor, yana qanday? Katta. Har qaysi yarim kilo, yarim kilo bo'ladi. Ha. Bular nima? Bular karamlar bular. Karam. O'rta karamlar. Ha. Yana nima narchalar bor? Shu pomidor, burch hammasidan bor. Tarvuzingiz bahosini aytmangiz. Tarvuzni bahosini оптом olaman desalar, 700 dan kelishtirib beraman. Ha. Nomeringizni aytib berasizmi? 99 020 06 26, Og'abek. Yana do'stlar, bemalol telefon qilib, kelib, kerak bo'lsa olaverasizlar, xudo xolasa. Narchalarimiz ko'p. Buni izam bor-ku. Yana bemalol ko'rishingiz mumkin. Hammasi свежий, четкий. Gul bilan o'zim endi man uncha narsalarni farqina bormanda, o'zingiz tushuntirib. Necha so'mdan bularga, kelib o'zingiz astan tushuntirib berasizmi? Üzümün kaç sot? Bahasi necha so'mdan, og'a? Hey, benden geçmeyin çünkü emniyetin Keyinden dese açık koyuyor olmasa o yüzü kilometre bana. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Ha? YouTube kanalimizga video qolayotib edik. Shu bir qator ma'lumot berib berasizmi? Narchalaringiz. Mana bu gul bu. Mana bu qarakat uzum bu. Necha so'mdan bular bahasi? 15 ming turibmiz. 15 dan ay. Mana burch pomidorlar bor. 10 dan 8. Tekis 10 dan ay. Yana nima bor? Ne обычный? Клубной bor. Oh, клубной necha so'mdan? Bodring bor. 1000 so'm ular. 1000 so'm. Mana bu sariq qizil gullar bor. Böyle, mayda sariq. Necha so'mdan bular? Bular ham 1000 so'm. Nomeringizni aytib berasizmi, og'a? 99 Ha, ayt, ayt. 319 89 10. Bo'ldi, yana xudo xolasa, bemalol telefon qilib kelaverasizlar. Bu izam bor-ku? Ko'p, ko'p. Ha, bo'ldi, yana bemalol ko'paygan, telefonlashib olaverasizlar. Assalomu alaykum. Alaykum. Qani, bir ma'lumot berib berasizmi gullar Bular haqida? Atirgullar mana бордовый qizil bo'ladi buni. Ochilib turib ko'rsataveraylik. Endi. Бордовый qizil bo'lib ochiladi. Buni chirmashadan qilasan. Ha, Bu necha so'mdan ochilgan bular? mana qizil. Narxi bilan aytib ketsangiz. Mana manalar 10 ming so'm. Mana chirmasha tag'ini 6 oy gullik tag'ilisi 20 ming so'm. Buni sariq bo'lib ochiladi tag'ilisi. Bu ham 10 ming so'm. Buni oq. Bu ham 10 ming so'm. Buni buyog'i mana qizil ikkovi. Ha, ikkisi ham. Ular ham 10 ming so'm. Ular ham 10 ming so'm. G'uncha g'unchalayib kelatir hammasi. G'uncha g'unchasi bor. Yana nima необычный narsalaringiz bor? Pomidorlar bor mana bizlarda. Pomidorlar necha so'mdan bular? 10 ming so'mdan berib turibman. Ha, ajoyib. Доставка, доставка hamma narsasi Hamma bor. narsasi bor. Ova. Ular nomer aytib berasizmi? Звонить etasiz, aparib beramiz. 93 dan 771 55 00. Ha, bo'ldi. Xudo xolasa, Ketadilar. bemalol kelaverasizlar. Izam bor qo'ying. Bor. Ko'p. Ko'p. Доставка xizmati ham bor. Доставка bir Bemalol. 40 dana, O'zingizdan 50 olsam dana. bo'ladi-ku. Ha? Ne, shu og'amiz bilan telefonlashib bemalol Yaqinda kelib. bir 5-6 qo'ng'ishisi bo'lib turib, bir 200 dana naldan bo'lsa, Damazda aparib beraman. Ha, bo'ldi. Bemalol telefon qilaverasizlar. Telefon ursin, tamom. Aytgan yerdan aparib beramiz. Aytgan sortimdan. Yaxshi, rahmat. Ishlaringiz omad. Yaxshi. Bolam. Ha. 25dan. Bular tuya, sharq tuyasi deyiladi. Bular 20dan bahasi. Bular ne? Bular hammasi bir xilmi? Arg'ila beruniychilarniki o'xshab turgan. Ha, bu yoqda edi. Bu nallar kimdan? Bu yoqdanmi? Assalomu alaykum. Sizdanmi, og'a, nallar? O, nallar bizdan. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Shu YouTube'a video olib, bir qator tushuntirib yo'tib berasizmi? Alma, irik, nashotilar bor. Necha so'mdan bular? 6000 so'mdan. 6000 so'mdan. Bular alma mana qizil alma bor, mana golden bor, nashotilar bor, 6000 so'm bor. Bular gulmi, nima u? O bedreng mana 1000 so'mdan. Bular atirgul bular. Atirgul. Necha so'mdan bular? 10 000 so'mdan bular. 10 000 so'mdan. Archalar bor mana. Archalar. Archalar necha so'mdan? Archalar 20ligi bor, 30ligi bor. Har xil. Ha. Bahasi necha so'mdan? Bahasi shu bular kichikroqlari 20 000 so'm. Yo. 30dan kattarari. Ne bemalol kelaverasizlar. Nomeringiz bormi, og'a? Nomeringizni aytsangiz aytib berasiz. 97dan 240 00 52. Ne bemalol telefon qilib kelaverasizlar. Archa, atirgul. Assalomu alaykum menga. Tovuqlaringiz bahasini aytib berasiz. 120. 120? Штука mi ya? Yana. Ha. Bu индюк ne? 500. 500 ming shu durishi. Qaytib olib berasiz-ku. Ne bemalol ko'raverasizlar. Tovuqlar 120 dan ekan. Индюк imiz. Assalomu alaykum. Shu tuxumlaringiz bahasini aytib berasizmi? Yo, tushuntirib. Jigarmi axir bu? 9. 9 dan bular ne? 7,5. 7,5 dan. Ana ular. Bular ham mi? Hamma shu bir. Ha, yine bemalol kelib ko'rib olaverasizlar. Yine bu yoqlar ham nal, bemalol kelib olaverasizlar. Yetadi. Sizdan necha kishi? Shu tushuntirib berasizmi o'zingiz? Bug'doymi? Bug'doy bor. Bug'doylar 4400 so'm. Aralashma 4400. Chechki 3200 so'm. Aha. Makkalar? Mekkalar 5,5 bu. 5,5. Kumaklar va makka. Bu ne u? Tuxummi? Qarajuvan u. Necha so'mdan bular? Bular 8000 so'm qarajuvan. Tamam. Bu kapakmi? Makka yarma. Makka kapak. Necha so'm bular? Bular 6000 so'm. Bular hammasi bahasi bir-ku. Makkalarni. Makkalar bor 5,5 hammasi. Bu ne u? Tuxummi? Tari. Necha so'm bular? Bular 5000. Ha. Bu oqjuvanlar bor yana 9,5, 9. Bular hammasi. Ha. Bu bug'doymi? Bu arpa bu. Ha, bu necha so'm? 5000. Kepekler xaltası ile yükseldi. 100 bin so'm bo'ldi kepekler. Kunjara Yem. Kunjara 7200 so'm. 7200 so'm ang bular. Belgisi var 7000 so'm öyle. Bu mu? Bu 7000 so'm ekan endi. Ha, bemalol baholarimni eshitdinglar, kelib ko'rib olaverasizlar. Alaykum Ergash. Go'shtlaringiz bilan tanishtirib berasizmi? So'zlashtirib. Go'sht 120 ming so'm do'stim. Kilosi. Yog'siz, kilosi ajoyib. Qovurg'a bilan qo'shib beramiz. Bir duyum yog'i yo'q go'sht ajoyib. Bemalol ko'raverasizlar. 120 ming so'mdan kilosi. Moyla 60 ming so'mdan do'stim, buyrak moylari. Ajoyib. Yine. Jallarni endi chiqaramiz hozir. Jalla. 120 ming so'mdan. Ya mayobki ne ham taxlab berasiz-ku. Taxlab qap Hamma narsa. Yetib berib. Yeyish kerak просто. Kelaveradi. Yaxshi, nomeringizni aytib berasiz. 88lik. 88lik. 95 20. 95 20. Свежий bo'ladi kunda go'sht. Aa, свежий bo'ladi ekan kunda go'sht, bemalol Endi kelib. ochib taxlayapmiz hozir xudo. Aha. Ishlaringiz omad og'a. Bo'ladi. Sog' bo'ling. Kalam ishlar bor. Assalomu alaykum menga. Bu narsalaringiz bilan baholarni tanishtirib berasizmi? Tirmancha so'mdan? Aylantirib taslaymi yovani? Mayli, farqi yo'q. Yovoncha so'mdan? 60. O'raklaning. 15, 20, Размер ina qarab. 10, Ha, bu kichkina bellaning. 20, 25, 20, 25. Bu katta bellaning 90, 50. 90. Katmanlaning. Bu ullusi. Ullusi 70 ang. Bu kichkinasining. Bu 40, Ha, tumchalar bor ekan. Tumcha mana axi bu. 20, 15. Tumcha deb aytilamadi. Tamam. Yondan ham chiqib ketdim, bozorga chiqib yurib. Ular- O'raklaning. Ha. 10, 15. Bu nima? Bu yoqdanmi? Tuxumlar. Tanishtirib berasizmi? Bel, katman. Ava. Ne bularning 120 ming so'm, bu 80 ming so'm, Ava. bular 55 ming so'm. Kichkina ketmadi. Ava, mana bu bular ham 55 ming so'm, bular 75 ming so'm. Ava. Har tur. Bu katta bu bellanay. Bellarimiz, заводской bellarimiz 55 beramiz dastalisini, dastasini 35 beramiz. Arg'ila musulmon bellarimiz 100 ming so'm. 100 ming so'm. Ichkaridan nima oladi? Ichkaridan gazet yo'q. Ichkaridan ham ko'rsatasizmi? Ko'p bu yerda narsalar. Bunchasi hammasi bor. Kengroq go'shtning turi bo'lsa bor. Zakaz bilan Necha ship so'm? qilaveramiz. Bu 800 ming so'm, mana turlari ko'p. 700, 600. So'ng boshqa zakazlar. Zakazda ishlab Zakazda berasiz. ishlab beraveramiz. Faqat sezon bo'lmaganda mana birini ishlab qo'yamiz. Aytgan razmerda ishlab beraveramiz. Zakazda go'sht Ava, bo'lmadi. tezlik bilan Iplarimiz Bu bor, yerda turgan yiplar bor, tasmasi turindan. 1000 so'mdan 3000 so'mga deyin metr iplarimiz. Ha, bu tumchalar necha so'mdan? Bular 60 ming so'm, tankamiz bu 50 ming so'm. 50 ming. Baltalarimiz qo'ldan resordan zatilgan eng kattasi 200 ming so'm, kichkinalari 40 ming so'm, 50 ming so'm. Bu yerda 40. Bu yerlarimiz do'stga 40 ming so'm нержавейка bo'lgani sabablaman. Ha. Arzonlar ham bor. O'roqlanay. O'roqlar Mangalmi? Ha, bu mangal 25 ming so'm, bino binang o'ta qo'raqimiz hozir piyoda otag'imiz 10 ming so'm. 10 ming so'mdan. 10 ming so'mdan. Bular 18 ming so'm. O'roqlarimiz 18 ming. 18. Bino binang 1 kilolik triton bellarimiz 35 ming so'm dastasi. Bular O 35 ming so'm bolta, kichkina boltalar. Ha. Tuncha 15 ming so'm, 20 ming so'm. Uch turi bor. Arzoni, qalini, yupqasi deganda. Bo'ldi, tushundim. Mana bemalol ko'rishtirib Yuziga olaverasizlar. 100 beramiz. Telefon nomeringizni aytib berasizmi? 99 dan 958 22 93 telefon nomerlar. Havollashib beraveradilar. Bemalol Mollar gaplashib. annavo, sarimsoq, hamma narsa bor sirtda, hamma narsa. Qozon, o'choq, ya'ni Hamma narsa bor ekan, yana bemalol ko'rib telefonlarga telefon qilib kelaverasizlar. Kepaki, yemi, kunjarasi hamma narsasi bor. Ha. Yani bu Hammasi shu yerdan bitadi. Hammasi shu yerdan bitadi. Jigar tuxum, makka tuxum deysizmi, hammasi bor. Ha. Kepak, kunjara, sechki, Ajoyib. o'xshash hamma narsa bitadi sirtdan. Sirtda shuni kelib turgan hamma narsa. Yana sirtdan yoyib qo'yibdilar, bemalol ko'rib kelib olaverasizlar. Bachoklar bor ekan bu yerda. Bu sotilmaymi ya bular? Sotiladimi? Toza. 150 mingdan ekan. Ha, ichi toza. Ha, yana pechlar har xil, sarimsoqlar Qo'llashib kelaveradilar. Shu 650 ming so'm seyli. 650 mingdan. Mol navolarimiz bor 750 ming so'm. Ha, 750 ming so'mdan ekan mol navol. Metr. Nasi bir butunida Ha, 260 liradan. Ha, 260 bo'lar ekan. Bemalol telefonlarga telefon qilib kelaverasizlar. Mana bozorni shunday go'shtxonaning yanında joylashgan. Assalomu alaykum. Produktlar bilan tanishtirib berasizmi? Baholari bilan. 5 litrlik may necha so'm ekan? 99 ming. 99. Bu yog'lanay. Tijoratdan. Bemalol ko'raverasizlar 99 ming so'mdan. Hammasi o'ptim bahadang bular yangi. So'm so'm. Toshkentga 4 ming so'm, 5 ming so'm. 4000 5000. Bemalol ko'raverasizlar, yo'q narsani o'zi yo'q. Bu yoqda jugari, kapak nalar ham bor, bemalol kelib ko'rib olaverasizlar. Bu yerda produktlar yeb ichadi. Bu yoqimiz mana dehqon bozor. Hozir bir qator tanishtirib o'tamiz. Kiyim kechaklar. Bir de balık bor ekan. Assalomu alaykum. Balık kimdan ekan ha? Sizdanmi? Sizdanmi? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Baliq bilan bir tanishtirib berasizmi? Bular 45. Aha. 60. Necha so'mdan? 60 dan kilosi. Bu nima balık? Uçak. Necha so'm bu? Kilosi? Yana bemalol kelib olaverasizlar. Qaysini? O, umid ham bor ekan. Bu nima ilon balıkmi? Lakka. Lakka. Necha so'm ekan bu? 75 mingdan kilosi. Kilosi. Bu mana kattaligina qarang, necha kilo chiqadi bu? 5 kiloga chiqadi. 5 kilog'ini. Yana bemalol kelib olaverasizlar shu og'amizdan, xudo xolasa. Ajoyib. Novda tutdingmi buni? Chetkada turgan o'xshaydi u. Sanchqi bilan urgan o'xshaydi. Sanchqida mana ish qilib turgan. Shu ajoyib. Nov tug'magan bu. Ne bu? Lavlagi tuxum. Lavlagi. Bular ne? Piyoz. Bu piyoz tuxumi. Bu nov tuxum. Bu nov tuxummi? Tuxum. Bular nov narsa? Dorimi? Ay? Yo'q, narsa yo'q. Sizni tushiribman-ku. Bular ham dori ekan. Bular ham, bular ham tuxum. Bu nov tuxum? Pomidor tuxum, bodring tuxum, kabi tuxum, tarvuz tuxum. Bular nov narsa? Bular ham dori. Jo'jalarni. Yana bemalol kelib ko'rib olasizlar. Bu ham piyozmi? Sizdanmi ya? Tuxumcha zamona ekan. Messi tuxumdan 1500 dan. Assalomu alaykum. Bular ham tuxummi? Bu nov tuxummi? Yashil tuxum. Piyoz qancha so'mdan? 3 piyoz. Tuxumlarni Tuxumlar 1500. Rediska Rediska 1000 so'm. 1000 so'm. Yashillarni? 2000 so'm, 1500 arg'isi. Bu 1500, 2000 yiralari. Makkalarni? Makkalar 5000. Bu hozir nov dedi, lavlagi tuxum dedimi? Bu sari nov. Sari. Kachka bor. Kachkalar qancha so'mdan? Bu aka dengmi? 2000 dan akalar. 2000 dan. Bular kimdan? Xotibmi, chakidanmi? Chakidachilar nereye Gitti. Ne do'stlar, bemalol ko'raverasizlar. Taralki, kosa, hamma vaj bor ekan. Narxlari hammasi yozilgan. Bemalol ko'rishlaringiz mumkin. Bu narxdan kelishib ham beriladi ekan. Ko'proq olsangizlar. Qoshiq, pichoqlar ham bor ekan. Hammasi kelishib beriladi ekan. Bemalol kelib ko'rib olaverasiz. Ne? Tuxumlar bor. Assalomu alaykum. Ichkalar edi. 4,5, 5,5, 6. 6. Iri kichisine qarabmi? Ha? Iri kattaligine qarabmi? Katta kichiligine. Bu yerdan produktlar bor ekan. Iri. Nima piyoz ham sizdanmi? 500 so'mdan. Dehqon bozorimiz. Baranlar necha so'mdan yenge? 27 ming. 27 ming. Rediska 13 ming. 13 ming. 13. Nima piyozlar ne? Nima piyoz 2,5 ming. Buruch ne? Bolgarskiy 55. 55. Mandarin? Mandarinlar 22liki bor, 18liki bor. 55, 28, 16, 14. Chesnoklar 35. Bu almalar 12. Anarlar ne? Anarlar 20. Pomidorlar? Pomidor 28, bodring 16. Karamdan necha so'mdan ekan? Karamlar 4 ming. Toza karam. 4 ming. Bemalol kelib ko'rib olaverasizlar. Piyoz, kachka piyoz kimdan? Sizdanmi? Necha so'mdan ekan? Kachkalar 6000 kilosi. Ha. Piyozlar bular chet elga tushar. Ajoyib ekan. Bergilar 3 kilosi 10 ming. Dastavkasi ham bor. Dastavkasi ham bor. Bemalol yana nomeringizni aytib berasizmi? 97lik 561 17 27. Bemalol telefon qilib kelib olaverasizlar. Bu yerda meva chevalar. Bu yer dehqon bozorimiz hozir ertaroq kelganimiz sababli odam kam. Assalomu alaykum og'a. Yaxshimisiz? Videoga olsak bo'ladi-ku? Yaxshi, rahmat. Buni nima narsa? Bu ismalak degan narsa. Ismalak? Necha so'm ekan? Bog'ini sotiladi? Kilosi 6000. Ha, kilosi 6000. Bananlar necha so'mdan ekan? Bananlar 26. Anorlar? Anorlar 22. 22. Olmalar 12 deyapsiz. 12. Olmalar 13, 15. 15. Perskala Kattasına 6 qarab. ming, 7 ming. Ha, katta kichisine qarab. Piyozlar ne? Piyozlar 3,5 ming. 3,5 ming. Hammasimi yo? Hammasi. Ha. Bundan bemalol kelib ko'rib olaverasizlar. Bu yoqda ham bor. Assalomu alaykum. 50 ming so'm beraman. Berasan. Kim sizdanmikan yangi? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Banan qancha so'mdan ekan? Mandarinlar? 20. Limon meni? 55 ming. Gashimdan, gashi kimdan ekan? Sizdanmi? Assalomu alaykum. Gashir necha so'm ekan? Nima? Gashir. Yashir 1500. 1500 dan. Tuxumlar necha so'mdan? 1500 bor. Mesni tuxumlar. Rediskalar ne? Necha so'mdan? Kilos. Pomidorlar ne? 28. Bodringlar 16 ming so'm. Kadilar necha so'mdan ekan? 3,5. 3,5 ming. Shtokun? Kilos. Kilos. Bu kakarikmi? Necha so'm ekan? 15 mingdan. Loviyalar ne? Bu tomatmi? Tomat. Necha so'mdan ekan? 15. Bular choy, produktlar. Bozorda odam kam, erta bo'lganami? Bir fura kartoshka, piyoz, ana ularmi? Sechki, birinchi. Sechki, birinchi. Kartoshka, piyoz. Sechkami bu? Sechki 3300dan, Nukus birinchimizga 6000 so'mdan, Guliston bor 7000 so'mdan, Lazeron 2000 so'm. Bunda tuxumlarimiz bor. Hammasi bahasi yozilgan, yana bemalol ko'rib kelib olaverasizlar. Bu nima, jigarimi? Bu boljuvan bu 8000 so'mdan. Bu Makka yarma 6000 so'm, oq juvan 8000 so'm. Makka 5500. Bu qora juvan bu 8000 so'm, Sudan Bularning farqi 8500. bor ha. Ha. Hammasini farqi. Mana bu burun zo'r ekan ha. Bu lazer. Piyozimiz xaltaga 1300, kiloga 1500 so'm. Kechga 5800. Bemalol kelib olaverasizlar. Jaldasi bor. Jalli desangizda bor ekan. Zavodni ichida dastavka bor. Zavod ichida dostavka bor ekan. Nomeringni aytib bersin. 88 213 82 83. Bemalol telefon qilib kelib olaverasizlar. Yana. Bizlarning Qirg'izobod deb 7800 dan. Ben alasını. Qarajuvan bu. Ha, qara. Bir xaltani olacakmisiz Murod? Ha. Yaxshi, yana 7800 dan berdilar xaltasini. Shunday aytib o'qitmasangizlar qaytib beradilar yana. Bu tushuntirib berasizmi? Ay Murat ay. Ishlaringizni. Nukus 6000 dan. Bu ne? Alanga bu 8000. Aha, 8000. Qara jigar ham 8000. Makka 5,5. Makka 5,5. Buni Sudan ham 8000. Aha, bu sechkan. Sechki bu 3300 so'm. 3300 so'm. Bu ne? Sudan 8,5. Borjularim. Xaltadan Sholi mana. kepak. Sholi kepak. Telefonini ayt, ayt. Telefon nomeringizni ayting og'a. 94 Dastavka bor deydi. 99 13 94. Qirg'izobod ichida dostavkam bor ay. Ha, ha. Ha, bemalol telefon qilib Qirg'izobodning kelib olaverasizlar. Hozir Murod ham olyotir yana bir xaltasini. Yana somsalar nodan ekan bu somsalar? Go'sht somsami? Go'sht somsa. Necha so'mdan ekan? 10 ming so'mdan biza el hazatsin dedik. Ha, el azatsin ekan ana. Bemalol kelib tanovul qilaverasizlar. Patirlar necha so'mdan ekan? 10 ming so'mdan. 10 ming so'mdan. Nonlar ne? Non 6 ming so'm. Mana issi yopilib turibdi. Kelib olaverasizlar. Ismalak kartoshkadan ham bor ey. Bemalol kelib tanovul qilaverasizlar. Yine ham bu tandirimizda ko'za sho'rva bosiladi ekan hozir. Ko'za sho'rvani ichida nima bo'ladi og'a? Ko'za sho'rvani ichida. 100 gram go'sht bor, Ava, kartoshkasi bor, ava. piyozi bor, pomidori Necha so'm bor. ekan u? 35 ming so'm. 35 ming so'm. Ava. Ko'za sho'rva yana shu tandirimizda Bir odam bosiladi do'yadi. hozir. Bemalol kelib yeb ko'raverasizlar.